o'rtoq, keta qolamizmi? Yig'ib keling, madam. Otajon, yig'lamang. Qani endi qo'llarim bo'sa-yu, anam seni yuzlaringdan silab qo'ysam, qizim. Kuyov bola, tayyor bo'lib qoldingizmi? Ha, Muslim keldingmi? Ha, sizniki bunaqa kiyintirib qo'ydi. Kiyimga nima qilibdi? O'rtoq, zo'r turibdi kiyiming. Yaxshimi? Shon, ha, ranglari ham rosa zo'r chiqibdi. Rahmat. Baxtli bo'lgin o'rtoq. Rahmat. Mani kostyumim qalay? San zo'r. Rangi yoqdimi? Qayerdan bo'ladi. Ko'rmaysan-ku sen. Hazillashavermang, o'rtoq. Bunechi? Ha, bo'ldi. O'zi hayajonlanib ketyapman, ustidan kulib tashlashingni shu. Hayajonlanmagin deb hazillashyapman, o'rtoq. Bo'ldi, cho'tki, tayyormisan? Ketdi. Yo'q, to'xta. Iltimos bor edi. Hop. O'rtoq, kecha she'r yozuvdim. Shuni to'y boshlanganda o'zing chiroyli qilib mikrofonda aytib berasan, xo'p? Sen yozdingmi? Qanaqa qilib? Ya, men yozmadim, singlimga aytib turdim, yozdi. Ha, bo'ldi, o'qib beraman, o'rtoq. Yo'q, hozir bitta ko'z yugurtirgan. Xo'p, iltimos o'rtoq. Ha, bo'ldi, hop, kel, o'tir. Yur. Oho, ichingda shuncha gaping bor ekan-ku, ha? To'ying kuni aytaman deb yurgan ekansan-da. Ko'ngilga qo'yib bersang, istamas neni. Sizlardek ko'zlarim bo'lganda meni barcha ishlarimni bir chetga qo'yib, moviy osmonga qarardim to'yib. Ba'zi insonlarda qo'l yo'q, yo oyoq. Lek qalblari go'yoki insonga mayoq. Aksincha, ba'zilarning to'rt muchchasi sog'. Ming afsus, ularning qalblarida dog'. Balki bo'lolmasman davralar naqshi, yoki bir mashhurroq hofiz u baxshi. Ulardek ko'r bo'lib yashashdan ko'ra oddiy, so'qir bo'lib o'lganim yaxshi.